aytaman ki maktab bechora maktab direktoriga zug'um qilishga hammani kuchi yetadi-da. O'qituvchiga zug'um qilishga hammani kuchi yetadi. Lekin mana bunday prinsipial masalalarda hech kim ishsiz demaydi. Shunisini tushunmayapman. Lekin Sarvar aka shu gapdan kelib chiqib bir narsani aytmoqchi edim. Bizni maktablarimizni direktorlarini haligi jismoniy urilganini ko'rdik, ularga nisbatan juda haqoratli so'zlar eshitilganini ko'rdik va o'qituvchilar o'quvchilarni urganlari to'g'risida videolar tarqalganini ko'ryapmiz. Bu ta'lim tizimasida juda katta o'zgarishlar kerakligini ko'rsatib turadigan elementlar. Qachonki biz o'sha maktab degan yoki ta'lim tizimasida o'qituvchini yoki direktorni yoki boshqalarni hurmati juda yuqori turishini va shu bilan birga ular o'zini o'quvchisini shu darajada hurmat qilishi kerakligini mana Kanadani misol keltirishim mumkin. Shunaqa bir tizim yaratib bilingan imkoniyat bor. Qilmas ekanmiz bizda rivojlanishga haligi bo'lgan intilishlarimiz so'nib qolaveradi. Chunki o'quvchilarimizni hurmat qilish juda muhim deb o'ylayman. Men shuni aytmoqchiman-da. Men shuni aytmoqchiman. Ertaga 1-sentyabr keladi va hukumat qabul qilgan qaror uchun alamni o'qituvchidan, maktab direktoridan olishga harakat qilmaylik. Degan gap o'zi aslida. Shunday.